أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم قلب الإيمان جوهر بولغان عزيز مسلم ومسلمالر أنشدن بيرسزلر بلن صحبت قلمغانمز بايز بغن براس أويلانب قالدم نما حقتا سيزلرگه صحبت قلسام اكن دي. Va shu onda Naziriy hazratlarining masnaviysidan Kiyik noma degan asarlari yodimga tushdi. Va shu asar bilan sizlar bilan bo'lishgim keldi. Qudratli Allohdan najot tilab, ko'zlarimga haqrona yoshlar to'kib, yolvorib bir noma bitishni niyat qildim. Niyatim bu hikoyatni bayon etish va shu hikoyat ibratli rivoyat bilan bezansin diye Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni yod ayladim diye boshlaydi Naziriy hazratlari o'z hikoyalarida. Albatta o'tmishda juda ko'p afsonaviy rivoyatlarni eshitganmiz. Naziriy hazratlarining bu kiyiknoma hikoyalari ham shunday ibrat tomus hikoyalardan bittasidir. Asl murod bu kiyik bahona Muhammad alayhisalomning buyuk bir fazilatlarini bayon etishidir. Va kimki mana shu hikoyani eshitsa, o'qisa deya Naziriy hazratlari hikoyatni eshitib, undan ibratli xulosa olgan bandalarga ikki dunyo saodatini yog'dirgin deya Parvardigoriga duo iltijolar qilib ketganlar. Avvalo qudratda barkamol Alloh taologa hamd sanolar aytamiz. Alloh taolo o'z qudrati bilan jamiki borliqlarni yaratdi. U lam yazaldir. U abadiy tirikdir. Unga butun borliq tobidir. U ko'kdagi yulduzlarni, yerda esa odam farzandlarini bino etgan zotdir. Butun koinot, turli vazifalarni so'zsiz bajaruvchi farishtalar ham uning hukmini ostidadir. Uzot bizni yaratish barobarida boshqa mahluqotlardan mukarram qilish uchun bizga biron tilni berdiki, buni shukrini qancha ado etsak ham kamlik qiladi. Shukrini ado etish biz uchun farz bo'ldi. Va barcha nabiylarga, xususan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ham durud va salovat aytaylikki, Hazrat Muhammad alayhisalom insoniyatning boshiga tojdirlar. Faqat u zotga Haq taolo Miroj ne'matini nasib etdi. Alloh O'zot sallallohu alayhi va sallamga o'ziga hammadan yaqin qildi. Payg'ambar va rasullar peshqadami etib tanladi. Zero O'zot kabi pok inson dunyoda yo'q. O'zot kabi sallallohu alayhi va sallam bo'lmaganlarida borliq ham yaratilmas edi. Al-Qissa olamlar rasuli Alloh rahmatining sohibi yer yuzining shafoat peshasi Muhammad alayhisalom qissalarini tinglaymiz azizlarim. Olamlar shohi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Madinada yashayotgan davrlarida edi. Bir kuni sahroni sayr etish uchun yo'lga chiqdilar. Sahro bo'ylab tanho kezar ekanlar, bir ovchi O'zot sollallohu alayhi va sallamning ro'parasiga keldi. Ya'ni bir-birlariga ro'para bo'ldilar. Qarasalarki, ovchi bir kiyikni tutib olgan ekan. Kiyik ovchi yetog'ida dod solib yig'lab yurmasdan ortga tislanar edi. Shu payt bechora kiyikning ko'zi to'g'ridan kelayotgan Muhammad alayhisalomning ko'zlariga tushib qoldi. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tushib qoldi ko'zlari uni. Buni Allohning bir inoyati deb bilgan kiyik ko'zlarida yosh oqizib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga dedi. Ey rahmat daryosi Muhammad alayhisalom, mening yosh go'daklarimga shafqat qiling. Va bu kofir ovchi tuzog'idan bir muddat bo'lsa-da ozod aylang. Ima degan ikki go'dagim, onam kelarmikan deb yo'limda zor intizor nigohlarini tikib o'tirishibdi. Shuni sayyodga tushuntirsangiz, yo Rasululloh, menga kafil bo'ling, go'daklarimni so'nggi bor emizib kelayin, deya nola qildi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kiyikka qaradi. Ey bechora kiyik, agar men senga kafil bo'lib ovchi tuzog'idan qutqarsam, keyin qaytib kelasanmi dedilar. Ona kiyik, ey Rasul akram sallallohu alayhi va sallam,
Men hozir sizni aldab, sayyod tuzog'idan qochib ketsam, qiyomatda Alloh huzurida borganda nima deb javob beraman, deya dedi. Allohning qahridan qo'rqaman. Ertaga buni javobini qandoq beraman, deya payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga gapirdi. Ey sayyod, dedilar Rasululloh kiram sollallohu alayhi vasallam. Men bu kiyikka kafil bo'lmoqchiman. Uni qo'yib yuborgin. Agar mabodo kelmasa, meni nima qilsang qilaver, dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Ovchi javoban, meni juda mushkul ahvolga qo'yding. Ammo bilib qo'yginki, kiyik qaytib kelmas ekan, uning bo'ynidagi arqonni sening bo'yningga solaman, dedi. Ovchi shu shart bilan kiyikni tuzoqdan bo'shatdi. Bechora kiyik bolalari tomon yilib ketdi. Ularning diydorlariga yetib, sinasini go'daklariga tutar ekan shunday nola qildi. Ey badbaxt bolalarim, tezroq so'nggi nasibangizni eminglar. Bu mening sizlar bilan oxirgi diydorlashuvimdir, dedi. Sizlarni boqay deb yilib yugurdim. Taqdir ekan, bugun ovchi tuzog'iga ilindim. Sayyod mening dod faryodlarimga quloq solmadi. Suyish uchun shaylanib turganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelib qoldilar. Arzimni tinglab, menga kafil bo'ldilar va ovchi qo'lidan qutqazib yubordilar. Endi u joyga qaytib bormoqchiman. Borishim kerak. G'amgin bo'lmanglar, ey nuri diydalarim. Sizlarni Xudoga topshirdim. Va'damga turmasam yoki kechikib qolsam, u beshafqat ovchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga malomat qilishi aniq. Axir payg'ambar alayhisalomga bergan va'damni ustidan chiqsam, qiyomat chiqmasam, qiyomatda nima deb javob beraman? Deya bir kiyik gapirdi buni. Kiyikning norasida bolalari onalariga qarata zor-zor yig'ladilar va shunday faryod qildilar. Mushfiqu mehribon onajonimiz, biz sizsiz qandoq kun kechiramiz? Hali oyoqda zo'rg'a yursak, sut emishdan boshqa ishni bilmasak, biz ham sizga ergashib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga boraylik. Jon onajon, sizni butkul ozod qilishlarini O'zot sollallohu alayhi vasallamdan o'tinib so'raylik. Zora Alloh nolarimizni eshitsa-yu sayyod sizni qo'yib yuborsa. Ona bolalar iltijo yoshlar to'kib Habibulloh sollallohu alayhi vasallamning qoshlariga kelishdi. Ona kiyik bolalarini iltimosini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yetkazdi. Ey Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam, siz olamlarga rahmat qilib yuborilgansiz. Yaratganning eng suyukli bandasisiz va payg'ambaridirsiz. Bolalarimni arzini tinglar, tinglang. Ularga shafqat qiling. Yetimlikda ular nobud bo'ladilar. Sayyodga yana bir bor aytingki, meni o'ldirmasin. Bolalarimni omid qaytarmasin. Ushbu voqeani o'z ko'zi bilan ko'rib, kuzatib turgan mazmunini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitgan ovchi chandoq ta'sirlandi. O'zot sollallohu alayhi vasallamning oyoqlariga yiqildi va dediki: "Ey Hazrati Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, mening gunohimdan o'ting. Meni o'z panohingizga oling. Yaratgandan menga hidoyat so'rang. Sizdagi oliy janoblik bu kiyikning o'z ahdiga vafosi oldida tilim lol qoldi. Iltifot aylang yo Rasululloh va meni kufr tuzog'idan qutqaring. Menga iymon kalimasini o'rgating. Men musulmon bo'lmoqchiman." Deya kiyikni ozod qildi va qo'yib yubordi. O'zi esa musulmon dinini qabul qilib, ya'ni islom dinini qabul qilib musulmonlardan bo'ldi. Albatta, o'lim haqligi insonni iymonida, qalbida iymoni bor bo'lgan inson o'lim haqligini albatta biladi. Hech bir zot borki o'limdan qochib qutula olmaydi. Ammo hayot ekanmiz, hech kimga ozor bermaylik. Kiyik voqeasidan ibrat olaylik. U bir hayvondirki, qiyomat kunidan qo'rqib tursa-yu, biz insonlarchi? Biz insonlar nega u kun dahshatidan loqat yuramiz?
biz insonlarga nima bo'ldi? Bir-birimizga tilimiz bilan azor beramiz, qo'limiz bilan azor beramiz. Birovni haqqini yeymiz. Tilimiz bilan birovni g'iybat qilamiz. Aldashga urinamiz. Firibgarlik qilamiz, sutxurlik qilamiz, ruboxurlik qilamiz. Shunchalik taqdiri insonni osonmikan? Ertaga inshaalloh yuzimiz yorug' bo'lib borgan qayda-yu, yuzimiz shuvut bo'lib qilgan ishlarimizda hasrat va nadomatlarni chekib qiyomatda javob berishini o'ylashligimizni o'zi bir dahshatga tushiradi inson. Alloh taolo jamiki bir bandalar ichida sizni bizni ham gunohlarimizni mag'firat aylasin. Va naziri hazratlarini oxiratlarini obod bo'lib bo'lishini tilab payg'ambar Parvardigorimdan so'rab tilab qolamizki, bizga bu hikoyani ibrat tomus meros qilib qoldirgan hikoyalarini jamiki bandalar eshitsinlar va bu qissani eshitib undan ibrat olsinlar. Kimki mana shu hikoyani, qissani eshitib undan ibrat olgan bandalar orasida Parvardigorim shu bandalar qatorida siz va bizni ham qalbimizdan yorliqib ikki dunyosini saodatini topishimizga Alloh o'zi madadkor bo'lsin. Ey birodarlarim, ey mu'min musulmon birodarlarim, ushbu hikoyatni eshitgan bo'lsangiz, faqir naziri ruhlariga ham xayrli duo qilishni ham unutmang. Zero bizga juda chiroyli ibrat-tomus bir hikoyani meros qilib qoldirdilar. Alloh taolo jamiki bandalar ichida, mu'min musulmon bandalar ichida bizlarni, siz va bizni, ota-onamizni, jumla mu'min musulmonlarning gunohlarini mag'firat aylasin va inshaalloh jannatlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga oshno qilsin. Salomat bo'ling azizlarim.